Gulim, peshonangiz chiroyli ekan. Yozilgani bo'laymi? Voy, qasamxo'ring, hali meni hayotda ko'rmagansiz-ku. Hayotda ko'rmagandirman, lekin tushlarimda har kuni ko'raman. Bittagina rasmingizdan jo'nating. E, yo'q, nima qiladi? O'rtog'imga isbotlamoqchi edim. Nimani? Farishtalar ham rasmga tushishini. E, shunchalik chiroylimanmi? To'rtta rasm ketdi. O'zim yaxshi insonman, kesh ichimda kichkinagina maraz odamcha borda. E, кошелёк cham telefon qilyapti-ku. Как дела, пупсик? Без тебя душа болела. Ты пришла, и все прошло. O, ruschani ham o'rganib oldingizmi, aşkım? E, конечно, men tormoz, siz gaz, bizlar bir-birimizga под заказ, Santopa. Xursand qildingiz, bitta iPhone 17 mandan. E, tushunmam, Santopa. Men sizga qanaqadir texnika uchun gaplashganim yo'q. Meni tuyg'ularim samimiy. Menga telefon telefoningiz kerak emas. Undan ko'ra shuni naqd qilib berag'an. Aka, o'zim ish qilaman. O'g'riman. O'g'ri? Ha, qizlarning yuragini o'g'irlash bilan shug'ullanaman. Lekin seni qaro ko'zlaring menday o'g'rini asir etdi. E, gapga ham ko'ylakcha kiydirib yuborasiz. Bir kuni yer bilan osmon kim chiroyli deb sport o'ynabdi. Xo'p, keyinchi? U sportda yerga yetib chiqibdi. Nimaga? Chunki yerda sen borliging uchun. Shunchasi bilan bir vaqt o'zida gaplashib, bu ham bir talantda. Adashtirib olmaganimga qoyil, obbo meni. Ha, telefon qilsam nima telefoningiz o'chiq? Janozada edim. Voy, kim o'ldi? Shu senga bo'lgan muhabbatim. Voy, bu bir marta pul so'raganingizda bera olmaganimga shunchami? Dadajonimdan endi pul oldim, hozir tashlab boraman. Oh, mo'jiza, o'lgan muhabbatimni sun'iy nafasday tiriltirdik. Onasini emsin, mennicha odamlardan uyat ham yo'q, ey. Aka, moshinani baloniga dam urib bering. Aka, bu kolbasa yeyapsiz, buningiz halolmi o'zi? Bir vaqt o'zida shuncha qiz bilan gaplashgani kolbasa halolmi deb qo'yamanmi? Toza iflosmanda o'zi ham. Niginichka, sen uchun jonimni ham berishga tayyorman. Faqat ertaga. Nimaga ertaga? Chunki bugun kunimni senga bag'ishlamoqchiman. Voy, jinni voy. Qizlarga ham hayronsan, yaxshi bolalar turib, kelib menga o'xshagan pastkashligi podvalda pastlarga ishonadi. Ey. Videochani bugun bittasiga, ertaga boshqasiga sevaman deydigan, bir vaqt o'zida 85 ta qiz bilan gaplashib, yuragi общежитие bo'lib ketgan Alfons Promaxlarga yuboramiz.